Suluv beshikni tebratar, beshik bolani tebratar, bola dunyoni tebratar. Rakat mahallada hovli joylar bor. Ikki marta mella olasan ko'rsang. Meni dadamlar shaharda, meni o'zim qishloqda qolganman, o'rasan. Bu mavzuni yopinglar. Bu mavzuni yopinglar. Ana, ana. Keyin uylaymiz aka. Man o'shaning uchun xafa qilib qo'ymay deb indamaymanda. Ha, mayli, boshla. Bari shu bittasini ovozi ataka qilaveradi. Dostonlaringiz не то vaziyat.